Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, qalbi qaynoq, mehribon, o'zimni mana shu tarmog'imizda bizni kuzatib borayotgan, bizni qalbimizga payg'ambarimizni, Alloh taoloni mehriga sazovor bo'lgan insonlar, mani ko'rib turibsizlar, qanday qarsillab chiqqan, mani qancha mani ko'rsatganimiz bilan yana ko'rsating deyishadi-da. Mani ko'rsatyapmiz, qarang. Shunday mana tandirda pishgan, hozir chiqqan shunday bir ajoyib dumbalari bor, mol go'shti, qo'yni dumbasi, qancha maqtasangiz maqtagilik. Alhamdulillah, Allohga shukr. Kim agar olmoqchi bo'lsa, albatta telefon raqamimni qayta-qayta aytib o'tyapman. 94 331 57 27. Albatta qo'ng'iroq qilingizlar, qo'ng'iroqlaringizni hammasiga javob berishga harakat qilamiz. Ishlayotganda yo namoz vaqtida ko'tarilmay qolgan bo'lsak, uzr so'raymiz avvaldan, lekin hammaga javob berishga harakat qilamiz. Kim bizga qo'ng'iroq qilsa, u albatta biz uchun qadrli inson. Sizlarni biz albatta qo'ng'iroqlaringizni kutamiz. Salomat bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar.